Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerikada kutubxonalar raqamli texnologiyaga o'tmoqda. Yangi tizimlar yaxshi deydi mutaxassislar, lekin bosma asarlarni ham qo'ldan boy bermaslik kerak. Kaliforniya universiteti boy muhtasham kutubxonalari bilan tanilgan. Avtomatlashgan javonlar, qutilarda hammasi taxt, keragini tez topasiz. Los-Anjeles shahridagi bu ta'lim dargohida milliondan ziyod kitoblar, millionlab jurnal va gazetalar saqlanadi. Barcha kataloglar raqamli, studentlar darsda ham ana shulardan foydalanadi. Kutubxona g'aznasida minglab nodir adabiyotlar, hujjatlar bor. 18-asrga oid mana bu sayohatnoma haqiqiy javohir. Bugun chiqayotgan aksariyat akademik jurnallar albatta asosan raqamli shaklda, deydi kutubxona dekani Mark Stover. Bugun obunamizdagi jurnallarning menimcha 90% elektron nashrlar. Ammo kitoblar va monografiya, yirik ilmiy ishlarga kelsak, ular umuman boshqa masala. Bu singari adabiyotlar ko'pincha bosma shaklda bo'ladi. Biologiyani o'rganayotgan talaba Liza Ochoaga shunisi yoqadi. Kompyuter yaxshi, lekin qog'oz, kitoblarni sevaman, deydi u. Bosma mahsulotni raqamli formatga ko'chirib, keng ommaga osonroq yetkazish uchun ishlar olib borilyapti. Qadim qo'lyozmalar, xatlar va eski gazeta jurnallar ustida mehnat qilinmoqda. Kutubxonachi Stef Kotey fikricha, shunda bu asarlar hali uzoq vaqt xizmat qiladi, avlodlarga yetib boradi. They can be backed up. Yo'qolib qolmaydi. Xohlagancha nusxa saqlab qo'yish mumkin bo'ladi. Bu boylikni shunaqa himoya qilish lozim. Albatta, 10-20 yildan keyin o'sha fayllarda nima borligini esdan chiqarmaslik muhim. Helen Heinrich kataloglarga joylash, raqamlashtirilgan kitoblarni alohida saqlash jarayoniga mas'ul. Biror korxol ro'y bergan taqdirda bosma adabiyotlarni topa olishimiz muhim, deydi mutaxassis. As we know, we all are becoming... Sir emas, hammamiz internetga bog'lanib qolyapmiz. Kiberxurujga uchrasak, bularning hammasi uchib ketadi-ku. O'shanda bosma nusxalarga murojaat qilamiz. Texnologiya rivojlangani sari kutubxonalar tubdan o'zgaryapti. Lekin ayrim mualliflar va ularning oilalari o'z kitoblari kompyuterga ko'chirilishini istamaydi va bunga ruxsat bermay keladi, deydi Mark Stover. We are going to weed our collections. Kolleksiyalarimizni o'zgartirib boramiz. Shunday qilaylikki, studentlar bilim olishi osonlashsin. Xohlasa elektron, xohlasa qog'oz nashr. Lekin nazarimda mualliflik huquqini inobatga olsak, bosma asarlar hali beri muomaladan chiqmaydi. Muhimi talabalarda unisini ham, bunisini ham qo'llash imkoni bor. Los-Anjelesdan Mike O'Sullivan, Washingtondan Nasiba Tohir.